Assalomu alaykum. Pritsep ishqibozlari. Namangan viloyatiga tayyorlanayotgan pritsepimiz, xudo xolasa, u yoqqa turib tayyor bo'lib qoldi. Bu pritsepimiz razmeri eni 180, uzunligi 3,5 metr. Mini traktor uchun tayyorlanayotgan pritsep. O'ngga chapga ag'daradi. Balonlarimiz 15-20 tur bo'lgani, stupitsa diskasi. Risollarimiz katta pritsep risollaridan. O'slarimiz rossiyskiy birovoy turbadan, silindrlarimiz katta pritsep silindrlaridan. Pritsepimiz materiallari hammasi konteyner materialidan bo'lyapti, konteyner temirlaridan. Bu pritsepimiz Namangan viloyatiga tayyorlab bitkazib chiqarib beramiz. Namangan viloyatidan kelishib zakaz berishgan. Mini traktor uchun tayyorlanayotgan pritsep. Bortlari to'rali tomonga ochilib olinadigan bo'ladi. Bortlari hozir qilinyapti. Listlarimiz holati shunaqa yaxshi tiniq listdan qo'yib beramiz. Pritsepni poliga ishlatamiz bu listimizda. Holati tiniq. Konteyner tom listidan. Bortlariga zakotopka bo'lyapti hozir bu yerda. Bortlarini tayyorlab, xudo xolasa buni ertaga videolarni chiqarib beramiz. Bu pritsepimizni ham elektr montajlarini qilib, silindr shlankalarni o'rnatib, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Ekranga nomer yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar ekrandagi nomerlarga. O'zbekistonning barcha viloyatidan zakaz qabul qilib, zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, podpiska bosibsizlar. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.